buyuk sarkarda, düşmanları hurmat qilgan hukmdor, Sharqni buyuk jangchilardan biri, tarixga o'chmas iz qoldirgan podshoh Salohiddin. U musulmonlar uchun qahramon sifatida abadiy qoladi, chunki u ularni nasroniylardan xalos qilgan. Lekin hozirgi paytda Yevropa tarixchilari Salohiddinni o'zlarining kitoblarida yomon ko'rinishda yoritib berganlar. 1138-yilda zamonaviy Iroqda joylashgan Takrit shahrida Zodagon kurd oilasida Yusuf ibn Ayyub dunyoga keldi. Salohiddin Ayyubini asl nomi shu edi. Yevropaliklar uni Saladin deb nomlar edilar. Salohiddin deb uni xizmatkorlari va vazirlari e'tirof qilishar edi. 1146-yilda Salohiddinning otasi oilasi bilan Damashq shahriga ko'chdi va bu Salohiddinga islomga oid fanlarni o'zlashtirishga katta imkoniyatlar berdi. Bo'lajak sarkarda ko'proq aniq fanlarni yaxshi ko'rar edi. Filosofiya va islom tarixini va jangga va jang usullariga qiziqish yo'q edi. 14 yoshda Yusuf uylandi va sal vaqt o'tib yana bir necha marta turmush qurdi va 17 o'g'il sohibiga aylandi. 1164-yilda Damashq amiri Nuriddin Zangi o'zini qo'shinni Misrni zabt etishga yubordi. Chunki Misr uni janub hududlariga tahdid solar edi. Bu qo'shinni Salohiddin amakisi Sherkux boshqarar edi va u o'zini amaki vachchasi bo'lgan Salohiddinni o'zi bilan olib ketadi. Va shu bilan Salohiddin ishga kirishib ketdi va amakisini boshqargan qo'shinga kichik qo'mondon bo'ldi. Katta muddatli jangdan keyin Sherkux Misrni zabt etdi va shu joyda buyuk vazirga aylandi. Shu bilan birga Nuriddindan mustaqillikni saqlab qoldi. Va o'sha yilning mart oyida Sherkux vafot etdi. Salohiddin esa Misrni yangi vazirga aylandi. Vazir bo'lgach, Salohiddin o'zini hokimiyatini kuchaytirishni boshlaydi va o'zini qarindoshlariga katta lavozimlarni berib qo'yadi. 1171-yilda u mustaqil podshohga aylanadi. Lekin baribir tashqiy o'zini Nuriddinga sodiq qolganini ko'rsatar edi. Lekin u Salohiddinning gaplariga ishonmas edi va Misrga jang bilan borishga qaror qiladi. Lekin 1174-yilning may oyida amir vafot etdi va bu Salohiddinga katta imkoniyatlarni yaratib berdi. Chunki endi u mustaqil qo'mondonga aylanib qoldi.